Ramazon boy. Hozir to'y qilishni o'zi bo'lmaydi. To'y qilib ancha qiynalib qopsan. Xolaga, men seni bu qiyinchiliklardan qutqaraman. Endi hammasidan qutulding. Ahmadjon, mana buni tez olib boring. Xo'p. Marhamat. Nima bu? Ming bor uzr. Siz so'raganingiz tugab qolganda. Yo'qol. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum amaki. Nima gaping bor edi? Siz bilan Laziz haqida gaplashmoqchi edim. Muddaoga o't. Laziz menimcha oxirgi payt qanaqadir yomon ishga aralashib qo'ygan. O bola. Men o'g'limga ishonaman. To'g'ri amaki, bilaman. Lazizga ishonasiz. Lekin men undan xavotir olyapman. Oxirgi payt tarbiyasi ham yaxshi emas. Umarras! Sen menga tarbiyani o'rgatma. Oh! Shundaymi? Yo'qol! Yo'qol! Filos. Ha? Ha. Aç. Assalomu alaykum. Ota. Ha, bolam. Assalomu alaykum. Hayotdan umidingni uzdingmi? Yo'q. Umidim o'zganim yo'q. Tinchlikmi? Ko'p ichish zararli. Men umuman ichmayman. Qara, qo'llaring ham qaltirab qopti. Men ichmaganman. Umuman ichmayman. Mana qo'llarim. Joyda. Qani, sen shu qo'llaring bilan otangga qo'l ko'taradigan bo'ldingmi? Oh, agar yana bir marta otangga qo'l ko'taradigan bo'lsang, mana shu barmoqlaringni bitta, bittalab chopaman. Majas. Otangni men o'ldirganman. Buni uchun sandan uzr so'rayman. Balki sen aytganing to'g'ridir.
Men orqali farzandlarim baxtsizdir. Hamma gunohlarim uchun o'zim javob berishim kerakligini ham bilaman.